Assalomu alaykum, pritsep ishqibozlari. Mana navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz 185 ga 380 bo'ldi. O'ngga chapga ag'daradigan pritsep. Bu mini traktor uchun tayyorlanmadi. Bu Volga mashinasi uchun tayyorlangan pritsep. O'ngga chapga ag'daradi. Ag'darish sistemalarini elektrik bilan gaplashib, egalarini o'zi elektrikka tayyorlatib olaman degani uchun biz o'ngga chapga ag'daradigan qilib tayyorlab berdik. Pritsepimizni bortlari to'g'ri tomonga ochilib olinadigan varianti. Pritsepimiz materiallar hammasi konteyner materiallardan, ось larimiz российский буровой trubadan. Рессор larimiz traktor тележка sini рессор laridan. Ступица diskalarimiz 24 bo'lgan ступица diskasidan qo'yildi. Pritsepimizda elektr montajlari, silindr shlankalar hammasi joy-joyida bo'lib qo'yildi. Pritsepimiz bortlari 40 santimetr. Rangi kulrang серый. Отражатель lar qo'yildi, поворотник lar qo'yildi. Xudo bu pritsepimizda рессор lari ham 9 talik pachka holatda. Ось larimiz ko'rishlaringiz 76 lik российский trubadan bo'lgan. Pritsepimiz bortlari to'g'rilasa ham olinib ochiladigan variantidan. Bort ishlamaydigan vaziyat bo'lib qolsa, bortlar bemalol olib qo'ysa ham bo'laveradi. Pritsepimizni holati, состояние si shu holatda mana. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка bosib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Kundan kunga yangi-yangi videolar chiqarishda biz davom etaveramiz. Pritsepimizga mana silindr shlankalar ham qo'yilgan. Silindrlarimiz holatlari ham yaxshi, xudo xolasa. Silindrimiz сальник lari ham yangi qo'yilgan. Balonlarimiz 15. Lasetti Cobalt baloni tushaveradi. Ulaydigan joylari ham 24 bo'lgani прицепной ga moslab qo'yib berdik Kamaz шаровой lardan. Videomiz kengroq tarqalishi uchun sizlardan like, подписка bosishlarni so'rab qolamiz. Videodagi kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimiz ekranga yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib заказ berishlar mumkin. O'zbekiston barcha viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like, подписка sizlardan, yangi-yangi video chiqarishlar bizdan. Xudo xolasa keyingi pritsepimizni ertaga обзор ni qilib beramiz. Bu pritsepimiz Buxoro viloyatiga tayyorlangan pritsep bo'ladi. Hammaga omad, charchamanglar.